Bu yer tarixidagi eng katta mavjudot. Bilasizmi? Ba'zi dengiz jonzotlari shunchalik kattaki, qadimgi davrlarda ularni dahshatli yirtqich mahluqlar bilan adashtirishgan. Kraken yoki ulkan dengiz ilonini eshitganmisiz? Meduza yoki odam kattaligidagi qisqichbaqa haqida nima deysiz? 10 metrli sudraluvchi yoki barcha davrlarning eng ulkan jonzoti to'g'risida-chi? Bu mavjudotlar qanday ko'rinishga ega? Hajmi qanchalik katta? Endi hammasi haqida bir chekkadan gaplashamiz. Siz bilan Expert Media. Bu sonda barcha zamonlarning eng ulkan mahluqlarini birma-bir namoyish qilamiz. Sayohatimizni dengizdan boshlaymiz. Okeanlar va dengizlarda baliqlar serob. Lekin har qanday baliq seltlar hukmdori deb nomlangan mavjudotga teng kela olmaydi. Uni bir vaqtning o'zida bir necha kishi ko'tarib turgan rasmga qarab, bu Photoshop yoki hech bo'lmaganda sun'iy matoh deb o'ylarsiz. Lekin bu yerda hech qanday ko'z bo'yamachilik yo'q. Seltlar hukmdori haqiqatan ham juda katta. Bu eng uzoq yashaydigan ustixonli baliq. O'rtacha uzunligi 3 metr. Lekin baliqchilar ba'zida 6, 7 yoki 8 metr uzunlikdagilarga ham duch kelishgan. Qayd etilgan eng katta namunaning uzunligi hatto 11 metrga yetgan. O'zining noodatiy o'lchamlari bilan seltlar hukmdori Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan. Uning yana bir nomi bor. Belbog baliq. Haqiqatan ham qandaydir ulkan jonzotning kamariga o'xshaydi. Aytgancha, seltlar hukmdori afsonaviy dengiz ilonlarining prototiplari hisoblanadi. Olimlarning fikriga ko'ra, qadimgi davrlarda seltlar hukmdori tur sifatida qayd qilinmagan. Baliqchilar esa bunday baliqni ko'rib, qo'rqib ketishgan va uni yovuz yirtqich mavjudot deb bilishgan. Bu baliq yirtqich emas. Bu ulkan mavjudotlar odamlar uchun umuman xavf solmaydi. Birinchidan ular juda chuqurlikda yashaydi. Ikkinchidan, qisqichbaqasimonlar bilan oziqlanishadi. Ularning asosiy yemishi kichik baliq va kalmarlardir. Biroq seltlar hukmdori okeandagi har qanday kalmarni paqqos tushira olmaydi. Sababi kalmarlarning ham har xil turlari bor. Ular orasida juda yiriklarni ham uchratish mumkin. Bunday jonzotlar seltlar hukmdori tomog'iga sig'masligi aniq. Aksincha, barchasi teskari yakun topishi mumkin. Agar seltlar hukmdori dengiz iloni prototipi sifatida tanilgan bo'lsa, unda ulkan kalmar dahshatli kraken bilan adashtirilgan. Ehtimol krakenlar haqiqatan ham noma'lum dengizlarda mavjuddir, ammo ulkan kalmarlarning borligiga shubha yo'q. Ular 100 yillardan beri olimlarni qiziqtirib kelgan. Ushbu jonzotning uzunligi 14 metrgacha yetishi mumkin. Ko'zlari esa katta likopchadek keladi. Gigantning vazni bir necha 100 kilogramni tashkil qiladi. Ba'zida hatto yarim tonnaga yetishi mumkin. Ular o'zgalar e'tiborini yoqtirmaydilar va chuqur suv ostida qolishni afzal ko'rishadi. Ya'ni bir necha 100 metr suv tubida. Ba'zida ular kameralar oldida namoyon bo'lish uchun suv yuzasiga ko'tarilishadi. Ko'k kit. Bu gigantlar ham o'zining ajoyib favvoralari, aql bovar qilmaydigan sakrashlari va albatta o'lchamlari bilan hammani hayratda qoldirib, suv yuzasiga ko'tarilishni yaxshi ko'radilar. Hajm borasida ko'k kitga teng keladigani yo'q. Na hozir, na butun o'tmish davomida. Aynan shu jonzot yer tarixidagi eng kattasi hisoblanadi. Ha, uzunlik bobida bahslashish mumkin. Ko'k kitning uzunligi 33 metrga yetadi. Qayd qilinganlar orasida eng kattasi 1926 yilda kit ovchilari tomonidan ovlangan urg'ochi kit edi. U 33,158 metr bo'lgan. Bundan ham uzunroqlari bo'lgan, lekin undan og'irroq jonzotlar bo'lmagani aniq. Ko'k kitning og'irligi 150 tonnadan oshishi mumkin. 1947 yilda 190 tonnalik kit tutilib, rekord o'rnatilgan. Ba'zi hayratlanarli faktlarni sanab o'tamiz. Ko'k kit quruqlikdagi eng ulkan va odamdan bir necha ming marta og'irroq Afrika filidan 25 baravar ko'proq tosh bosadi. Bundan ham hayratlanarlisi shundaki, ko'k kitni kattaligiga qaramay, chinakam xushmuomala deb atash mumkin.
Agar bu kriketlar, kashalotlar odamga yoki kemaga bemalol hujum qilsa, ko'k kit hech qachon bunday qilmaydi. Gigant tinchgina okeanni kezib yuraveradi. Planktonlarni yeydi va suvni yorib o'tuvchi hayqirig'i bilan quloqlarini qomatga keltiradi. Aytgancha, ko'k kit sayyoramizdagi eng baland ovozga ega sut emizuvchi. Ovozi 190 dB yetadi. Bu uchayotgan raketaning ovozidan balandroq degani. Bunday baland ovoz egasi ulkan va hayratlanarli ko'k kitning yo'q bo'lib ketish arafasida ekanligi achinarli. Meduza haqida gap ketganda siz nimani tasavvur qilasiz? Aniqrog'i, qanday o'lchamdagisini? Ehtimol kuchukchadek keladiganidir, to'g'rimi? Sizning xayolingizda odamdek keladigan meduza tasvirlari paydo bo'lishi dargumon. Ammo bunday meduzalar haqiqatan ham mavjud. Ildizog'iz meduzalar buning yaqqol isbotidir. Odatda diametri 40 cm yetadi. Lekin ba'zi hollarda 150 cm va undan ham ko'proq bo'lishi mumkin. 2019-yilda Buyuk Britaniyaning Cornwall qirg'oqlarida suv osti kinematografi Den Abbott bilan birga sho'ng'igan biolog Lizzi Daly rekord gigantga duch keladi. Ikki g'avvoz inson o'lchamidagi ulkan meduzaning tasvirlarini e'lon qilishdi. Mehribon ko'k kitdan farqli o'laroq, ildizog'iz meduzani mutlaqo zararsiz mavjudot deb bo'lmaydi. U zaharli va yoqimsiz chaqishi mumkin. Yaxshi xabar shundaki, bu chaqishdan qichitqiga tekkan holatdagidek hissiyot tug'iladi. Yoqimli emas, lekin tashvishlanadigan hech narsa yo'q. Ammo hamma narsa o'lchamga bog'liq. Agar sizni odamga teng ulkan ildizog'iz chaqsa, o'zidan plastinka o'lchamidagi iz qoldiradi. Birdan qizarib ketadi, shishadi va bir necha soat davomida og'riydi. Biroq avval aytganimizdek, bu unchalik qo'rqinchli emas. Tilozavr. Bu maxluq har qanday odamni osongina narigi dunyoga ravona qiladi. Lekin xavotirga o'rin yo'q, chunki u ancha uzoq davrlarda yashagan. Tilozavr sayyoramizda 85 million yil oldin, hozirgi Amerika, Yaponiya, Janubiy Afrika, Antarktida va Rossiya hududida yashagan. Bu uzunligi 15 metrgacha bo'lgan va og'irligi 8 tonnadan ortiq bo'lgan ulkan yirtqich edi. O'sha paytda u dunyodagi eng katta mazazavr edi. Ushbu hayvonning nomini to'qmoq kaltakesak deb tarjima qilish mumkin. Ism tanlashga jag'larning o'ziga xos shakli sabab bo'lgan. Olimlar uni katta o'lja ovlashda to'qmoqqa qiyoslashgan. Ko'rinishidan mazazavr o'ljasini urib yuborgan. Uni tahlikada ekanligidan foydalanib, juda o'tkir tishli uzun jag'i yordamida shafqatsizlarcha paqqos tushirgan. Tilozavrning oshqozon tarkibidagi qoldiqlar uning juda xavfli yirtqich ekanligiga shubha qoldirmaydi. Ichidan akulalar, qushlar, baliqlar va hatto boshqa mazazavrlarning qoldiqlari topilgan. Ko'rinishidan tilozavrlar har qanday jonzotga hujum qilishgan. Aks holda bunday xilma-xillikni qanday tushunish mumkin? Tilozavr dunyo okeanlarini mahv etishidan ancha oldin Ummon hukmdori shastazavr edi. Ular 213-205 million yil oldin hozirgi Shimoliy Amerika hududida istiqomat qilishgan. Bu ulkan mavjudotlarning kattaligi yanada hayratlanarli. Uzunligi 21 metrga, og'irligi 65 tonnaga teng. Shastazavrning bunchalik katta bo'lishiga sabab yanada chuqurroq sho'ng'ish edi. Katta o'lcham ko'proq havo zaxirasini anglatadi. Shu orqali chuqurlikda kichikroq ixtiozavrlarga qaraganda uzoqroq tura olardi. U o'sha davrdagi aksariyat dengiz yirtqichlaridan katta edi. Shu sabab kechki ovqat uchun har qanday taomni tanlashi mumkin bo'lgan. Katta mollyuskmi, kichik baliqmi, farqi yo'q. Kim shastazavrga yo'liqsa, uni aniq halokat kutardi. U o'ljasiga hujum qilmaydi, uni yutmaydi. Uni tom ma'noda so'rib oladi. Bu orqali shunday kuchli bosim yaratiladiki, o'lja qochib keta olmaydi. Yekeloptr. Bu ro'yxatdagi keyingi mavjudot shastazavr kabi katta emas. Ulkan kalmar yoki ko'k kit haqida-ku gapirmasa ham bo'laveradi. Uzunligi 2,5 metr. Lekin bir jihati ahamiyatga molik. Bu bo'g'im oyoqlilar turkumiga mansub jonzot. Zamonaviy qisqichbaqani tasavvur qiling. Endi uni 10 marotaba yiriklashtiring. Marhamat, kutib oling, Yekeloptr.
Yekelopter qisqichbaqasi 60-dagi eng katta bo'g'im oyoqli hisoblanadi. Ularning aql bovar qilmas o'lchamlarini hisobga olsak, ba'zi qisqichbaqalar o'zlarini 60-da suv havzalarining shohi deb his qilishlari ajablanarli emas. Ular chuchuk suvni afzal ko'rganlar. Mayda umurtqalilar, trilobitlar, shuningdek, o'z turdoshlari bilan oziqlanishgan. Ammo hech qachon kanibalizmga yo'l qo'yishmagan. Agar bu gigantlar bizning davrimizga qadar saqlanib qolganda, dahshat bo'lar edi. Ammo xayriyatki, ular endi yo'q. Ular 406 million yil oldin qirilib ketgan. Lekin hozirda ham juda ko'p ulkan suv mavjudotlari bor. Baliqlar haqida so'z ketganda, kitsimon akulaga teng keladigani yo'q. Hozirgi vaqtda u sayyoradagi eng katta baliq, shuningdek, akulalarning eng yirigi. Bu gigantning uzunligi ko'pincha 12 metrga yetadi va og'irligi bir necha tonna bo'lishi mumkin. Uzoq vaqtlar davomida uzunligi 12.165 metrni tashkil qiluvchi kitsimon akula eng kattasi deb hisoblangan. Biroq 90-chi yillarning oxirida 34 tonna og'irlikdagi 20 metr uzunlikdagi jonzot ro'yxatga olindi. Yaxshiyamki, kitsimon akulalar kitlar kabi xavfsiz mavjudotlardir. Bu gigantlar do'stlashishni xush ko'radi. Ular odamlarga hujum qilishmaydi va hatto yonida suzishga izin beradi. Barcha davrlarning eng katta akulasi boshqalarga do'stona munosabatda bo'lgani uchun o'z avlodidan g'azablangan bo'lar edi. Albatta, men dahshatli megalodon haqida gapiryapman. Uning fonida hatto kitsimon akula ham ko'rinmaydi. Chunki bu yirtqichining og'irligi 47 tonnagacha, uzunligi 15 metrgacha yetishi mumkin edi. Ular deyarli hamma narsani titib tashlashga qodir, butun o'tmishdagi eng uzun va o'tkir tishlari bilan maqtanishlari mumkin. Katta megalodonning tishlash kuchi kitning ko'kragini osongina yirtib tashlaydi. Aslida megalodonlarning yo'q bo'lib ketishiga sabab ochko'zlik bo'lgan. Olimlarning fikriga ko'ra, bu yirtqichlar harakatlangan hamma narsani tanovvul qilgan. Boshqalar ular bilan raqobatga dosh bera olmagan va asta-sekin yo'qolib ketgan. Kim bilsin, ehtimol bir nechta megalodonlar hali ham okeanning qorong'u bag'rida suzib yurgandir. Siz nima deb o'ylaysiz? Okeanlar, dengizlar va boshqa suv havzalari aql bovar qilmaydigan gigantlarni topishingiz mumkin bo'lgan yagona joy emas. Ular osmonda ham mavjud. Misol uchun burgutni olaylik. Eng kattasini yoki g'arbiy yarim sharning eng yirik qushi ant kandorini. Ularning hajmi kichkina emasligi aniq, lekin barcha zamonlarning yetakchisi oldida ular ip esha olmaydi. Pelagornis deb ataladigan qush. Bu tur vakillari yerning butun tarixidagi eng katta qushlar hisoblanadi. Ularning qanotlari yozilganda 7,5 metrga yetgan. Burgutlarda bu ko'rsatkich taxminan 2,5 metrni tashkil qiladi. Ammo ulkan qanotlar uchishga xalal bergan. Olimlarning fikricha, bu tur faqat qoyadan sakrash orqali ucha olgan. Shu bilan birga, parvoz tezligini 60 km soatga yetkazgan. Pelagornis ulkan qanotlari tufayli juda katta masofalarni bosib o'tgan, lekin hech qachon suvga sho'ng'imagan. Qush tumshuq bilan suv yuzasida suzib yurgan o'ljani ilib olavergan. Navbatdagisi zaharsiz ilon sifatida tanilgan ulkan anakonda. Janubiy Amerikaning haqiqiy malikasi. Aynan anakonda hozir mavjud eng og'ir ilon. Ushbu sudralib yuruvchi uchun 30-dan 70 kilogrammgacha vazn normal hisoblanadi. Garchi 100 kilogramdan ortiq shakldagi istisnolar mavjud bo'lsa-da, anakondaning hayratlanarli o'lchami va kuchi unga Janubiy Amerikadagi ko'plab mavjudotlarni yutib yuborish imkonini beradi. Kapibarlardan tortib qushlar, toshbaqalar, topum va timsohlargacha. Anakonda qanchalik ulkan bo'lsa, u shunchalik katta o'lja yeyishi mumkin. Ehtimol hajm borasida 2016 yilda ro'yxatga olingan anakondaga teng keladigani topilmasa kerak. Braziliyalik ishchilar to'g'on qurishayotgan edi. G'orlarda boshqariladigan portlash uyushtirdilar va taxminan 10 metr uzunlikdagi anakondani topdilar. Ayni o'sha paytda rasmiy rekordchining uzunligi 5 metrdan biroz ko'proq bo'lgan. Ushbu ilon shu qadar ulkan ediki, uni kran yordamida ko'tarishga to'g'ri kelgan. Yirtqich hayvonlarga boy sirli ummonga qaytamiz.
biz ularning barchasini o'rgana olmaymiz, ammo hech bo'lmaganda bittasini tanib olishga harakat qilishimiz mumkin. Videoning oxiri 2017-yilda sodir bo'lgan voqeaga bag'ishlanadi. Masofadan boshqariladigan kamera okean tubida aql bovar qilmaydigan ustixonni topdi. Umurtqa pog'onasi qoldiqlari uzunligi 30 metrdan oshiq. Kamerani boshqargan g'avvos qaysi mavjudot qoldiqlarini topganini aniqlay olmadi. Shu sabab videoni olimlarga yubordi. Shu jumladan paranormal voqealar tadqiqotchilariga ham. Ularning hech biri g'avvos o'z kamerasi bilan nimaga duch kelganini tushuna olmadilar. Turli talqinlar ilgari surildi. Kimdir qoldiqlar ko'k ketgan, kimdir seltlar hukmdori yoki ulkan dengiz iloniga tegishli dedi. Ammo ularning o'lchamlari topilganlarga mos kelmasdi. Keyin bu ilm-fanga noma'lum qadimgi jonzotning qoldiqlari deya taxmin qilindi. Shunday bo'lishi mumkin, lekin unda qoldiqlar toshga aylanar edi. Bitta variant qoldi. Agar bu olimlar hali kashf qilmagan noma'lum gigantning qoldiqlari bo'lsa-chi? Balki barcha zamonlarning eng ulkan mavjudoti ko'k kit emas, aynan shu jonzotdir. Nima bo'lganda ham, ummonlar bag'rida haliga ochilmagan ko'plab sir-sinoatlar yashirin va gigantning ustixoni ulardan biri bo'lishi mumkin. Qanday ulkan hayvonlarni bilasiz? Ko'rganlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va Expert Media kanaliga obuna bo'ling.